Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat do'stlar. Mana xudo xolasa bugun granitsaga chiqishga qaror qildik akalarimiz bilan. Do'stlar, bugun inshaalloh yo'lga chiqyapmiz akalarimiz bilan. Nasib qilsa granitsaga borib, holatlar haqida, yo'llar ochildimi, yo'qmi, yo'l yopilgan edi, o'shalar haqida sizlarga primoy ko'rsatib boramiz do'stlar. Hani yo'l ochilganmi yo'qmi, mashinalar qator turibdimi yo'qmi va o'sha FMS shlagbaumni oldiga turibdimi yo'qmi, hammasini tramvay ichkarigacha, qazoqqacha olib borib harakat qilamiz, olib borib ko'rsatib o'tishga sizlarga do'stlar. Shuning uchun videolarimizni o'tkazib yormasdan ko'rishlaringizni tavsiya qilamiz do'stlar. Akalarimiz bilan xudo xolasa tanishtiramiz sizlarga do'stlar. Ketdik. Mana do'stlar, akalarimiz mana ichkariga yoshlar kattalarni boshlaymiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, ismingiz nima? Ismim Jamoliddin. Jamoliddin aka, qayerliksiz? Men Samarqand Jomboy tumanida. Ana, do'stlar, mana Jomboydan mana juda ko'p aka-ukalarimiz olib kelyapmiz. Aka, bizni qayerdan topdingiz? Meni bir ukaxondan shu sizning telefon nomeringizni berdi, shu orqali sizga bog'lanib. Aka, o'sha tanishingiz ham biz bilan chiqib kelgan ekanmi Gransiyaga? Ha, xuddi shunday. Ha, qanday borib kelgan ekan? U bola aytdi, o'zi qozoqqa borib olib keladi, uyga boshqa mashinaga mindirmaydi degan, shu menga ma'qul kelib, shu ishni eshitib, shu ishni uchrashib telefon qilyapsizmi? Telefon qilyapman. Ha, gap yo'q. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, qayerliksiz? Ismingiz nima sizni? Men Surxondaryodan, Denovdanman, ismim Asliddin. Gap yo'q. Mana do'stlar, Surxondaryodan mana yana bitta kelindimiz. Mana doim bizga Surxondaryo, Samarqand, ko'p joydan anaqa odamlarimiz borib kelyapti. Aka, siz qayerdan topdingiz bizlarni? Sizlarni akam topib berdi YouTube kanallaringizdan. Kim, ismi nima? Ismini aytib o'tasizlar mana shu safar, kim topib bergan bo'lsa anchani bir og'iz aytasizda. Balki kuzatib turgan bo'lishi mumkin. Ismi nima shuni topib bergan balani? Sherzod mi? Sherzodaga topib berdi. Sherzod ha? Qayerli? Sherzod Qashqadaryolik. Qashqadaryolik, gap yo'q, to'g'ri. Haqiqatan shunday mana. Do'stlar, mana shu bola o'sha Sherzod degan bir bratishkamiz bor Qashqadaryodan, Yakkabog'lik. Ana shu bolaga ham bitta duo qilib qo'yasizlar. Xudo ishlarini o'nga boshqasin shu bolani ham. Mana shu akalarimizni topib bizlarga xizmat ko'rsatib ana qilib turibdi. Mana akamiz bilan gaplashamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, ismingiz nima? Nusratullo. Nusratullo aka, siz qayerliksiz? Samarqand Urgut. Samarqand Urgutdan mana do'stlar, mana qarang, qaramizda mana har bitta reyslarimizga xudo xolasa Urgutdan mana bitta-bitta akalarimiz bor. Aka, siz qayerdan topdingiz? Bizlarni kuzatasizmi yo birov cherizmi? Men kuzataman YouTube kanallardan. Doim ha? Nomeringizni olib. Bog'landik. Ha, gap yo'q. Bu tanish bilishlaringizga ham bir tavsiyalaringiz bormi? Bizlarni mashinalarimiz qanday, yoqdimi sizlarga? Mashin komfort yaxshi. Ha. Gap yo'q. Ha. Lekin bezovta qilmaydi. Ha. Shunacha ma'lumotlar borganda sizga ham. Ha. Ha, yaxshi. Unda mana bu yerda bitta akamiz bor. Mana do'stlar, mana bu yerda bitta akamiz bor. Assalomu alaykum aka. Mana akamiz, mana do'stlar, akamiz ponda uyalyapti. Do'stlar, mana xudo xolasa mana akalarimiz bilan gaplashlaringiz, tanishlaringiz eshitdilaringiz. Xudo xolasa bizlar granitsaga chiqamiz, sizlarga holatlar haqida kayf balojini aytib tushuntirib o'tib beramiz. Oxiri akalarimizdan ham bir so'raymiz, qani qanaqa holatlar bo'ldi, hammasi rostmi yolg'onmi, hammasini sizlarga ochiqchasiga aytadi do'stlar. Kuzatishga davom etamiz do'stlar. Ekran tagiga nomerlar bor, kim granitsaga chiqmoqchi bo'lsa shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Avia bilet masalalari bo'yicha aeroportdan tog'olariga tushirmasdan o'tkazib borish kerak bo'layotgan bo'lsa, u masalalarga ham garantiyasi bor do'stlar. Bemalol olib borib o'tkazib boramiz do'stlar. Unda keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, kuzatishga davom etamiz.